Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz Andijon viloyati Izboskan tumanida yana bir xonadonimiz Tunaka fonishini o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimizga 04 listimizdan oq shikolat tilla ranglarimizdan ishlab berganmiz va kosmosimizni yangiligidan qo'yib berganmiz. Hozirlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib beraman. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrdonlar, biz obzorimizni boshladik. Hozir Izboskandamiz. 26-dekabr 2025-yil sanasida turibmiz. Bu joyimizga 04 listimizdan qilib berganmiz. Ko'cha shapka o'stirmasi bor va darvozaxonasi bor. Ichkarida shapkasi va bitta ayvonchasi bor. Общий hisobida hammasi bo'lib 158 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Bunaqa turbalarimizdan 18-19 metr qo'yib berganmiz. Tarnovimizni, ichki tashqi tarnovlarimizni 46 metr qo'yib berganmiz. Hammasi bo'lib 29 millionga bitgan joyimiz bu xonadonimiz. Hozirlarga hammasini bir boshdan ko'rsatib o'taman. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz ko'p narsani tushunmayapti. Masalan, bunaqa tilla ranglar qo'yilyapti. Tilla misol qo'shilganlari bor, masalan, tarnovi, bunaqa slifi va kosmosidan tashqari tunakaki zoti hammasi ichida bo'ladi. Rekasi bor, usta haqqi bor, samarasi bor, dastavkasi, xullas hamma yo'lda olib kelamizda sizdan bir mahal obed bo'ladi, bo'ldi. Boshqa hech narsaga aralashmaysiz. Qilgan dogovorimizga shu narsa bo'ladi. Fasonimizni farqi yo'q. Qanaqa fason bo'lishidan qat'iy nazar dogovorimizga, summamizga pastga, balandga tushmaydi. Bir xil narxda bo'laveradi. Buni faqat listi yupqa qalinligiga qarab bo'ladi. Listimiz 03imiz bor, 035imiz bor, 037 listimiz bor, 04 listimiz bor. Bu yerga 04 listdan qilganmiz. 04 oxiri eng qalini bo'ladi. Oq shikolat ranglarimizdan qilib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar, vodiy bo'ylab xizmat qilamiz, kimga shunaqa tunakafon qilish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab. Bu joyimiz darvozaxonamizni, kirish darvozaxonamiz bo'ladi. Darvozaxonamizga shunga o'xshagan kosmosimizdan o'rnatib berganmiz. Bu kosmosimiz eng katta kosmosimiz. Hozir hisobda $300 bu kosmosimiz bitgan. Lampasi, общий xizmat haqqi, dastavkasi hamma yo'q ichida. Bundan kichiklari bor. $200 $250 $150 chiqadi. Aytib o'tganimdek, ichki tomonimizga ham tarno o'rnatib berganmiz. Bu chekadan bu burchagimizgacha va narigi chekagacha общий 46 metr tarno qo'yib berganmiz. Tunakamiz 157 metr ishlatganmiz, 158 metr ishlatganmiz. Bitta kosmos, tarno va turba qo'yib berganmiz. Hammasi bo'lib 29 millionga bitgan. Oq shikolat tilla ranglarimizdan ishlatganmiz. Bu joyimiz kichkina shapkamiz bo'lgan, 70 sm bo'lgan, dualdan tarnovda tagigacha 70 sm-lik, narigi tomoni двойной fasonda bo'lgan. Bu uyog'imiz 130 shapkamiz. Shundan bir xilda qilib beringlar degani uchun uyda egasi shundan qilib berganmiz, o'xshatib chiroyli qilib berganmiz. Joyimizda peripat joylarimiz bor, chiqqan kirgan joylarimiz bor. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berganmiz. Bu tomonimiz mana 130 shapkamiz. Bu akvarni taylarini ham shikolat rangda qilib berganmiz. Bu ayvonchamiz, ya'ni kichkina koridorchamiz.